Mana endi zo'ravonlik turlari bilan tanishib chiqqanimizdan so'ng, ular orasida biz uchun ko'proq yaqin bo'lgan bu oiladagi zo'ravonlik hisoblanadi. Oiladagi zo'ravonlik, demak, yuqorida aytib o'tilgan ko'chada sodir etiladigan, jamoat transportida sodir etiladigan yoki jamoat joylari va mehnat joylarida sodir etiladigan zo'ravonlikdan farqli jihati shundaki, u oilada, uyimizda sodir etiladi va yaqin insonimiz tomonidan sodir etiladi. Nima uchun oilaviy zo'ravonlik bugungi kunda sodir etilayotgan jinoyatlarni yoki sodir etilayotgan zo'ravonliklarni 80%dan oshig'ini tashkil etadi. Chunki ushbu oilaviy nizolarni yuzaga kelgan nosog'lom ma'naviy oilaviy muhit jarayonida mana shu holatlar sodir bo'lyapti va nima uchun oilaviy zo'ravonlik masalasi o'ta muhim, dolzarb hamda albatta oldini olinishi kerak bo'lgan xatti-harakat hisoblanadi. Chunki yana takrorlab aytaman, ushbu zo'ravonlik biz ishongan, hurmat qilgan, mehr bergan, demak, inson tomonidan sodir etiladi. Shuning uchun ham oilaviy zo'ravonlikni oqibati xunuk holatlarda yoki oqibati zarari ko'proq bo'ladi. Bu zarar farzandlarga nisbatan, ayolni o'zining sog'lig'i, ruhiyatiga hamda oilalarni qaysidir ma'noda ajrashilib ketishiga, bir-biri bilan o'sha yuz ko'rmas bo'lib, tanimas bo'lib, begonalashib ketishiga sabab bo'ladi. Bu esa oilalarni parokandaligiga olib keladi. Shuning uchun, demak, bugungi kunda aniqlangan oilaviy zo'ravonlik yuzaga kelishiga ta'sir etuvchi bir necha sabablar aniqlangan. Misol uchun ularni bir nechasini aytib o'tamiz. Bu oiladagi zo'rlik muhitini hukmron bo'lishi, ya'ni oilada tenglik masalasi, ya'ni tenglik deganda huquqlar tengligi, ishlashga, o'qishga imkoniyatni cheklanishi, ya'ni oiladagi bir shaxs tomonidan oila a'zolarini boshqa a'zolarni unga tobe holatga keltirilishi. Bu qaynana bo'lishi mumkin. Ya'ni qaynana oilada hukmron vaziyatda bo'lishi mumkin yoki qaynata oilada hukmron holatda bo'lishi mumkin. Er xotiniga nisbatan mana shunday hukmron holatni muhitni yaratgan bo'lishi mumkin va qolgan oila a'zolari mana shu muhitda tobe holatda yashayotgan bo'lishligi mumkin. Bu tazyiq zo'ravonlikni yuzaga keltiruvchi bir sabablardan hisoblanadi. Mana shu muhitni agar biz oilada payqaydigan bo'lsak, bu borada albatta bizga mahalladagi ko'cha boshilar, mahalla faol, demak, ayollari, qo'ni-qo'shnilar yoki ayolni o'zi bilan suhbatda aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Mana shu muhit bilan, demak, ko'proq suhbatlar, targ'ibot orqali ushbu muhitdan chiqarishimiz kerak bo'ladi oilani. Yoki yana bir sabablardan biri bu oila boshqaruvchisini ishlash maqsadi uzoq muddatga ketganligi. Ya'ni oila boshqaruvchisi, ya'ni oila boquvchisi nazarda tutiladi. Oiladagi mehnatga qobiliyatli shaxsning migratsiyaga ketishi sababli uni yo'qligi chog'ida, demak, oilaning boshqa a'zolari o'zaro nizoga kirishishi va o'zaro bir-birligiga nisbatan zo'ravonlik holatlarini sodir etishligi mumkin. Ya'ni mahalla xotin-qiz faolidan ushbu sabab aniqlanganda, mana shunaqa holat aniqlanganda ko'proq migratsiya jarayonlari, ularningdagi oilalardagi muhit borasida profilaktika tushuntirish ishlarini olib borish talab etiladi. Va ko'p holatlarda biz ayollar qoladi, erkaklar migratsiyaga ketishadi va ko'p holatlarda biz ayollarga o'sha profilaktika tushuntirish ishlarini olib borganda sabrli bo'lishni so'raymiz. Faqat ayolni o'zi bilan ishlashga harakat qilamiz.
Ana endi e'tiborni faqatgina ayolga emas, balkim oila a'zolari bilan birgalikda ishlashni bugungi kunda talab qilinmoqda. Chunki faqat ayolni o'zi bilan ishlaganimizda ham ko'p holatlarda ruhiy tushkunlikka tushish holatlari, doimiy sabr, toqat oqibatida ko'p suitsidal holatlar ham kuzatilmoqda. Shuning uchun qaynana, qaynata, oiladagi boshqa a'zolar bilan ham suhbatlar olib borish, ularni demak, o'zaro murosaga keltirish talab etiladi. Keyingi sababimiz bu oilada oila demak, boquvchisini ish bilan ta'minlanmaganligi yoki umuman oilada mehnatga qobiliyatli shaxslarni ishsizlik holati ham bitta sabablardan biri hisoblanadi. Doimiy oiladagi nizolarni yuzaga kelishi hamda o'zaro oila a'zolarini bir-birlari bilan demak, kelisha olmasligiga olib keladi. Bu oqibatda zo'ravonlikni yuzaga keltirishi mumkin. Yoki oilada tarbiya moddiy manfaatdorlikdan keyingi o'ringa qo'yilganligi, ya'ni farzandlar tarbiyasi yoki oila a'zolarini o'zaro bir-biriga bo'lgan hurmat, e'tibori, axloq nuqtai nazaridan keyingi oxirgi o'rinda, ya'ni ma'naviyatni moddiyatdan past darajada bo'lib qolganligi, moddiyatni ustun bo'lib qolganligini ham zo'ravonlik holatini yuzaga keltirishi mumkin. Yoki yana bir sababi bu oiladagi oila a'zolarini xunuk, demak, odatlarga odatlanganligini misol keltiramiz. Bu yerda spirtli ichimlik, giyohvandlik moddalarini iste'mol qilishi, ularga ruju qo'yish va mutasil oilada shu nizolarni ushbu demak, odatlar oqibatida yuzaga kelganligini ham kuzatishimiz mumkin. Ko'p mast holatlarda kaltaklash, mast holatlarda demak, jismoniy zarar yetkazish kabilar kuzatiladi. Yana bir holat bu oiladagi ajralishlar hisoblanadi. Ya'ni ajralish jarayonida oilalar o'zaro nizolari yana ham murakkablashib, o'zaro bir-birlari bilan demak, nizolashayotganda bir-birlariga zarar, ziyon yetkazishlari mumkin, ya'ni jismoniy ko'rinishda. Yoki erta turmush masalasi. Bu ham zo'ravonlikni bir turi hisoblanadi aslini olganda, chunki voyaga yetmagan shaxsni nikoh yoshidan avval turmush qurishga majburlash yoki ushbu holat yuzaga kelgandan so'ng uni voyaga yetmaganligi nuqtai nazardan hali shaxs sifatida to'la-to'kis shakllanmagan ayolga nisbatan, qizga nisbatan demak, kamsitish holati juda ko'p kuzatiladi va erta turmush holatida zo'ravonlik masalalari ham yuqori qayd etilgan. Shuningdek, demak, o'zaro ajrashish holatlarida farzandlarni demak, o'zaro kim tarbiya beradi, kim ta'minot beradi masalalarida, uy-joy masalalarida, tortishuvlarda ham zo'ravonlik holatlari kuzatilishi mumkin. Ana endi ushbu zo'ravonlik holatlarini keltirib chiqaruvchi omillar ham bir nechta bo'lib, ular ko'p holatlarda iqtisodiy, ijtimoiy ko'rinishda bo'lishligi mumkin. Bularni barchasi o'sha oiladagi sog'lom ma'naviy muhitni yuzaga sog'lom oiladagi sog'lom muhitni sog'lom muhitga putur yetkazganlik sababli sodir etilishi mumkin. Ko'p holatlarda bu oila a'zolari o'rtasidagi buni psixologlar chuqurroq tahlil etadilar, ya'ni ularni aytishicha o'sha oila a'zolari o'rtasida o'zaro hurmat, tushunish, ishonch masalalarini demak, yo'qolishi, mana shu hislarning keyingi o'ringa o'tishi va turli ko'rinishdagi demak, ishsizlik masalasi yoki oiladagi o'sha nizolarni murakkablashuvi jarayonida ham yuzaga kelishini ko'rsatadi.